Jamiyatda bo'layotgan o'zgarishlar, yangilanishlarni ommaga taqdim etishda jurnalistlar, yozuvchi va shoirlar, tasviriy hamda kino namoyandalari, foto va dizayn ustalarining munosib o'rni bor. Ana shunday ijodkorlarning bir guruhi 28 avgust kuni mustaqilligimizning 30 yilligi munosabati bilan Yangi O'zbekistonda erkin va farovon yashaylik g'oyasi asosida Olmaliq shahrida o'tkazilgan eng ulug', eng aziz an'anaviy respublika tanlovining viloyat bosqichi taqdirlash marosimida ishtirok etishdi. Xalqimiz bugun mustaqilligimizning 30 yilligini juda katta shodiyona bilan nishonlamoqda. Bunga asoslarimiz juda ko'p. Sababi mamlakatimizning har bir go'shasida bugun bayramona kayfiyat, yangi bunyodkorlik ishlari, yangi qurilishlar, yangi yoshlarimiz uchun yaratilayotgan sharoitlar, xalqimiz uchun yaratilayotgan sharoitlar. Mana shunday bir sharoitda bugun bayram ruhi kirib bormagan birorta go'sha ham, birorta soha ham qolmadi. Mana shu jarayonda men bitta narsaga e'tibor bergan bo'lardimki, mamlakatimizda ijod ahliga, adabiyot ahliga, qalam ahliga ko'rsatilayotgan e'tibor har qachongidan ham yuqori. Toshkent viloyatida 500 ga yaqin ijodiy ishlar o'sha tanlov komissiyasiga kelib tushdi. Mana shu ijodiy ishlar xolis ko'rib chiqilib, eng yaxshilari, eng munosiblari tanlab olindi va bugun mana shu yerda, mana shunday bir chiroyli ruhda mana shu sovg'alarni o'z egalariga topshirish marosimi bo'lib o'tmoqda. Tadbirga tashrif buyurganlar O'zbekiston xalq shoiri Mahmud Toyir, Toshkent viloyati hokim matbuot kotibi Hamza Jumayev, Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi Toshkent viloyati boshqarmasi rahbari Zarifa Eraliyevalar. Bugun jamiyatda ijodkorlarning o'rni hamda ularning faoliyatiga berilayotgan e'tibor xususida ta'kidlab o'tishdi. Albatta, biz istiqomat qilayotgan, biz mehnat qilayotgan Toshkent viloyatida ijod uchun yetarli ilhom manbalari bor. Bu yerda ijod qilmaslikning, bu yerda rasm chizmaslikning, bu yerda rasm tushirmaslikning yoki bir qandaydir she'rlar yozmaslikning, asarlar yozmaslikning iloji yo'q, chunki muhit shunaqa. Muhimi bu yerda bugun taqdirlash marosimiga yig'ilgan bo'lsak ham, lekin aslida maqsad vatanni tarannum etish, maqsad yurtni, yurtga bo'lgan muhabbatni targ'ib qilish, yosh avlod ongida vatan tuyg'usini shakllantirishdan iborat. Bunga hissa qo'shgan barcha ijodkorlarga, tanlovda ozmi ko'pmi o'zini mehnati bilan qatnashgan barcha hamkasblarimizga, ijodkorlarga o'z minnatdorligimizni bildiramiz. Xalq adabiyotda yashab qoladi. Xalq yozgan tarixida yashab qoladi. Xalq o'zini bunyodkorligida, go'zal obidalarda yashab qoladi va xalq madaniyati, ma'rifati yaratilgan narsalar bilan belgilanadi. Shuning uchun ham bizning boshimiz osmonki, muhtaram prezidentimiz mana o'sha 9-chi, 11-chi, 12-chi asr, 1-chi renessans Amir Temur hazratlaridan 14. asrdan boshlab 2. renessans mana bizni o'sha agar jadid bobolarimiz qirib tashlanmaganda tak tupi bilan biz albatta 3. renessans ham dunyoda o'zimiz yaratgan bo'lardik degan gapni iftixor bilan aytdilar prezidentimiz. Shuning uchun men o'ylaymanki mana bugun mukofotlanadiganlarning hammasini o'zini o'rni bor, qadri bor. Aslida hamma mukofotga loyiq. Shuningdek, tadbirda ijodiy ishlarga ham alohida urg'u berildi. O'rganish jarayonida shunga amin bo'ldikki, mustaqillik ruhi, bugungi xalqimizni ruhiyati, o'sha o'zini hayotidan roziligi va kerak bo'lsa joylardagi ayrim muammolar jurnalistlar tomonimizdan juda chiroyli ochib berilgan. Juda ham adolatli qilingan ishlarni ko'rsatib berish, joylardagi ayrim kamchiliklarni ham o'sha jurnalistik katta ruh bilan ko'rsatib berish va mana shu mamlakatimizda bo'layotgan o'zgarishlarga o'zini munosib hissasini qo'shish, qo'shganda ham vijdon bilan, adolat bilan, xolislik bilan ko'rsatishga intilish bugun jurnalistlarimizda yaxshi tomonga
o'zgargan. Mana shu jihatlar bilan qaraganda bu safar kelib tushgan ishlarni o'zimiz ham juda bir nima deydi, maza qilib, miriqib ko'rib chiqdik. Shaxsan meni o'zimga juda ham ma'qul bo'lgan jihati o'sha yosh ijodkorlarda, yosh jurnalistlarda o'sha g'oyaviy ko'tarilish. Hech kimni xayoliga kelmagan bir mavzularni olib chiqish. Hammani hayratda qoladigan darajada jalb qilib yozishga intilish. Yangi rukunlar tashkil etishga, yangi janrlar tashkil etishga harakat qilish. Ya'ni buni yana bitta narsada ko'rsatsa bo'ladi. Endi jurnalist deganda faqat yozadigan o'sha bosmadagi jurnalistlarni nazarda tutyapman. Faqat fikrni yozib berishga. Hozir bir yangi yo'nalishlar paydo bo'ldiki, ya'ni suratini chizib, suratni gapirtirish jurnalistlar va o'zining xulosasini, o'zining mulohazasini juda qisqa, juda lo'nda bir fikrlar bilan izoh sifatida berish. Bu ham aytish mumkinki, o'ziga xos yangilik, o'ziga xos janr. Mana shunday jurnalistlarimiz ko'paysin deyman. Ta'kidlash kerakki, tanlovning viloyat bosqichi uchun hakamlar hay'atiga bosma ommaviy axborot vositalari yo'nalishida 182 ta, televideniye va radio yo'nalishida 47 ta, adabiyot yo'nalishida 114 ta, dizayn yo'nalishida 78 ta, foto yo'nalishida 156 ta, tasviriy san'at yo'nalishida esa 44 ta ijodiy ishlar kelib tushgan. Barcha ijodiy ishlar ko'rib chiqilib, g'oliblikka munosiblar tanlab olindi. Xususan bosma ommaviy axborot vositalari yo'nalishida Olmaliq haqiqati gazetasi sahifalovchisi Saodat Abduqulova 3-chi, Toshkent haqiqati va Tashkentskaya pravda gazetalari muxbiri Nigora O'rolova 2-chi hamda O'zbekiston Milliy axborot agentligi Toshkent viloyati sharhlovchisi Abdulaziz Musayev 1-chi o'ringa munosib topildi. Shuningdek, televideniye va radio yo'nalishida Olmaliq kon-metallurgiya kombinati aksiyadorlik jamiyatining OKMK TV telekanali muxbiri Nursora G'ayratova hamda O'zbekiston 24 radio kanali muxbiri Nig'matilla Gulmetovlarga 3-chi hamda 2-chi o'rinlar nasib etgan bo'lsa, 1-chi o'ringa O'zbekiston 24 teleradio kanali hududiy muxbiri Xomit Teshayev munosib topildi. Tanlovning adabiyot yo'nalishida Menderman O'shal she'riy to'plami uchun O'zbekiston yozuvchilar uyushmasining yoshlar ishlari bo'yicha o'rinbosari shoir Botirjon Ergashev 1-chi o'ringa sazovor bo'ldi. Toshkent haqiqati va Tashkentskaya pravda gazetalari bosh muharriri publitsist G'ayrat Sheraliyev daqiq daqiqalar kitobi uchun 2-chi o'ringa munosib ko'rilgan bo'lsa, Mash'al gazetasi muharriri o'rinbosari Ma'murjon Bozoraliyev yangi she'rlar turkumi uchun 3-chi o'ringa sazovor bo'ldi. Quvonchimni bir o'zim aytishimga kuchim yetmas. Hayqirishsin xaloyiq. Nebaxtki arzimas kichik ishimga shunday rag'batlarga ko'rildim loyiq. Bundan ortiq ne kerak yigit uchun? Chorlovingdan titrab ketdi badanim. Meni boshing uzra ko'tarib bugun shoir bo'lam deb chaqirding vatanim. Labbay ota, labbay ota makonim, xizmatingga belim mahkam bog'layman. Ming bor tug'ilmoqqa bo'lsa imkonim, ming bora bolang bo'lishni xohlayman. Labbay ota, labbay ona makonim. Bayram muborak bo'lsin. O'zimni o'sha internet saytlaridagi, gazeta nashrlaridagi materiallar bilan qatnashdim. Tanlovda g'olib bo'lgan jurnalistlarni ko'rganimizda havasim kelar. Men ham xudo xohlasa, umuman nasib qilsa, mana shunaqa tanlovda g'olib bo'larmikanman degan o'y xayollar o'tardi, havasim kelar to'g'risi. Bu galgi tanlovda o'z ijodiy ishlarim bilan qatnashdim va o'sha hakamlarimiz tomonidan yuqori o'rinlarda baholashdi ijodiy ishlarim. Bundan juda ham xursandman. O'zim uchun shu bayram oldi juda katta sovg'a bo'ldi. Mehnatlarimizning e'tirofi bizga kelgusi ishlarimizda katta mas'uliyat yuklaydi. O'z ishimizni yanada yaxshiroq qilishga, xalqimizni ravnaqi yo'lida, mamlakatimizni rivojlantirish yo'lida, ommaviy axborot yo'nalishida o'zimizni ijodiy ishlarimiz bilan, tayyorlayotgan materiallarimiz bilan kengroq ishlashga, yanada yaxshiroq ishlashga undaydi. Tanlov g'oliblariga tashkilotchilar tomonidan diplom hamda esdalik sovg'alari topshirildi.